Hoppa. Ko'ryaptimi? Esladinglarmi yosh kattalar? Yosh bo'lib yosh emas, qari bo'lib qari emaslar. Aynan shu yoshdamiz hozir. Yoshlar uchun qarimiz, qarilar uchun yoshmiz. To'g'rimi? 34, 35, 36 yoshdagilar. Eslarda bo'lsa, yosh yillaringda sizlar ham qushlaringni qaraganmisizlar? Men hali yana o'sha ekanman. Shuningni qaragandim. Qaramoqchi emasdim, o'zi shu yerda ishim bor edi. Kamera remont kelgandek. Uzuk turibdi. Tillama, tillamas. Kumush bo'lsa kerak. Hozir olamiz. Xabardolar bugungi ish faoliyatimiz To'raqo'rg'on tumanidagi eng katta yemxonalardan birida deb aytsak bo'laveradi. Bu yerga kamera remontga kelganmiz. Baraka topkur ustalar bizga ham ish tashlab ketishibdi. Aynan 1-2 ot sabzilar yaxshi tikilmagan. Abzimlaringga e'tibor berib qo'yasizlar, hurmatli ustalar. Yaxshi tikilmay qolgan. Shu hisobiga kameralar o'ynab, o'chib yonib yotdi. Bartaraf qilamiz xudo xolisa, qo'limizdan kelgancha. Xabardolar kamchiliklarni bartaraf qilib, telefonlarga ulab berdik. Hamda bu yerga bir dona shu legendarniy sigaret pachka Daho kamerasining 4 megapikselligini ulab berdik. Shu kameramiz kassalar uchun juda mos. Ko'rib turganlaringdek pullarni yaqqol ajratib beradi. Jo'larni menga berdi.